Assalomu alaykum azobuna chirak. Masalan, erkak kishilarga juda ko'p masalan ma'lum narsa, ayollarga shu yaxshi ko'rib yaqinlik qilaman desa, ayollar ko'pincha boshim og'riyapti, charchadim, kasalim keldi, unaqa bunaqa ko'pincha bahona qilishadi, shu yaqinlikdan qochib yurishadi. Shu yaqinlikdan qochib yurgandan erkak kishi xafa bo'lib qoladi. Bu meni yaxshi ko'rmaydimi? Boshqa yaxshi ko'rib qolgani bormi keyin balki deb. Yoki bu umuman u yaqin mana bilan yaqinlikda bo'lganda bo'shamaydi, tamom qilmaydi. Demak, bunda qanaqadir kasallik bormi yoki men uni qoniqtira olmayapmanmi deb o'ylaydi. Bugun mana shunaqa kelgan juda ko'p savollar bor edi. Hammasini yig'dik-da shu savollarga bitta qilib javob qilmoqchi biz. Buni tema qilib oldik. Shu demak, ayollarda frigidness, ya'ni demanda jinsiy o'sha moyillikni yo'qligi, o'sha ayollarni jinsiy yaqinlikdan o'sha qoniqmasligi. Men bu temani yoritish uchun klinikamizni o'sha ilg'or, o'sha yaxshi, eng ko'zga ko'ringan mutaxassislardan bittasi Muhiba Hamzavani bugun yana ekran qarshisiga taklif qildim. Ko'p tarmoqli doktor D va doktor D IVF klinikalarining asoschisi va rahbari, tibbiyot fanlari nomzodi, MD, PhD, butun dunyo tan olgan tibbiyot jurnallarida ko'plab maqolalarning muallifi. Hozirgi kunda tibbiyot sohasida qilgan ko'plab ixtirolaridan doktor D klinikasi Yevropa va Amerika Qo'shma Shtatlarining nufuzli klinikalarida foydalanib kelinmoqda. Mustaqillikni 10 yilligiga bag'ishlangan eng yaxshi innovatsion texnologiya va tibbiyot sohasidagi ixtirolar tanlovi laureati, butun dunyo va Yevropa seksopatologlar uyushmasi a'zosi, Amerika reproduktologlari jamiyatining a'zosi, seksopatolog, reproduktolog, androlog, 30 yildan oshiq tajribaga ega oliy toifali shifokor Irgashev Dilmurod Saatovich. Muhiba Hamzayevna, mana ko'p yillardan beri siz o'sha bu sohada ish olib borasiz. Bizda bunaqa bemorlar juda ko'p murojaat qilib kelishadi. Sizga o'sha birinchi savolim, mana mashi o'zi asli frigidness nima? Uni masalan sabablari, nima qilish kerak? Shu oilada nima yo'llari bor garmoniyani topish? Shu to'g'risida obunachilarimizga gapirib bersangiz. Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Bugungi mavzuyimiz frigidness. Frigidness bu libidoni pasayishi, jinsiy aloqadan to'la qoniqmaslik, jinsiy aloqadan qochish, jinsiy aloqadan nafratlanish degan ma'noni anglatadi. Ikki toifaga, ikki turga bo'linadi: psixologik va travma. Psixologik toifalarning birinchisi bu eng tagida zo'ravonlik yotadi. Ya'ni bunga misol qilib keltirishimiz mumkin. 2 yil oldin hali pandemiya davri masida Qozog'istondan kasalim kelgan, kasalimiz kelgan. Unda ularni anamnezi bo'yicha 2 yil turmushda, birinchi turmush o'rtoqlari bilan 8 oy yashaganlar va ajrashganlar, ikkinchi turmush o'rtoqlari bilan 2 yildan beri turmushdalar, lekin hali ham qiz bolada. Anamnezidan vaginizm degan tashxis qo'yilgan va hali ham qiz bolaligini hisobga olgan holda ular bilan ishlashni boshladik. Albatta vaginizm og'ir daraja edi. O'shanda psixogipnolog, gipnozoterapiyalar qilib, psixiatr, psixologlar ishlagan bizani klinikada, chunki ularda og'ir darajadagi vaginizm edi va ularda shu muammolarni eng tagiga erkak kishiga nisbatan juda ham kuchli nafrat borligini bildik va buni asl sababi bu qizda 9 yoshligi paytida o'gay otasi tomonidan zo'ravonlik, ya'ni nomusga tegish epizodi bo'lgan ekan. Ya'ni o'gay otasi bilan alohida bitta xonaga qolib ketgan paytda o'gay otasi bunga tegajoqlik qilgan ekan. Shu paytdan boshlab bu qizda erkak kishiga nisbatan nafrat paydo bo'lgan, erkak kishini yomon ko'rgan va bo'lajak turmush o'rtoqlariga nisbatan ham o'sha xayolida faqat o'sha narsa aylanavergan. Biza vaginizm yechildi-da, vaginizm holati programmamiz bo'yicha
ayolimiz tuzalganlaridan keyin boshqa muammo kelib chiqdi. Ular qancha paytandir keyin Qozog'istondan uje turmush o'rtoqlari bilan keldilar va menda endi boshqa holat, frigidness, ya'ni men hech narsa xohlamayman va sezmayman deb aytdilar. Mana bu yerda ikkita muammo ustma-ust как бы naslayvatsa, ustma-ust kelgani hisobiga men buni misol tariqasida olib keldim. Keyinchalik bu kasal seksopatolog tomonidan davolandi. Podsознательный уровень психолог erkaklarga bo'lgan nisbatan nafratlarni hammasini yo'qotib, hamma erkaklar bir xil emas, seni turmush o'rtog'ing seni yaxshi ko'rishi, ya'ni oydinlashtirib berilgandan keyingina ayol kishida boshqa ko'z bilan qarash boshlandi va haligacha biz Telegram, WhatsApp orqali gaplashib turamiz. Hozirda ularni jinsiy hayotini sifati, yaxshiligi va oldingi muammolar butkul yo'qib ketganini bildik. Ya'ni zo'ravonlikda, zo'ravonlik kim tomonidan bo'lishi mumkin? O'gay ota tomonidan yoki o'zini bo'lajak turmush o'rtog'i tomonidan yoki turmush o'rtog'ini o'zi, ko'pincha o'zbek ayollarida zo'ravonlik turmush o'rtog'i tarafidan bo'ladi. Ya'ni qo'pollik, birinchidan, ikkinchidan qo'l ko'tarish, urish, bular hammasi ayol kishini erkak kishiga nisbatan qattiq sovishi, depressiya, kuchli depressiya holatlariga olib keladi va u ayol kishida tabiiyki xohish eng oxirgi o'rinda qolib ketadi. Yana ko'p frigidni, yana ko'p bepushtlik bilan keladigan ayollarimiz so'rashadi. Aytingchi doktor, meni farzand ko'rmayotganimiz sababi men jinsiy hayot paytida, jinsiy aloqa paytida hech narsa sezmasligim bo'lishi mumkinmi? Yo'q. Bo'lishi mumkin emas. Sababi umuman jinsiy hayotda lazzat olmaydigan ayollar ham tug'urishadi va bir umr g'ohida yashab o'tishadi, frigidni bo'lib, o'ntalab farzand tug'ishadi-da. В принципе, bu sabab emas demoqchiman. Boshqa-boshqa funksiyalar. Boshqa-boshqa funksiyalarni bajaradigan va bunaqa holatlarda nima deyiladi? Buttagi bu oiladagi frigidnessning asl sababi bu bepushtlik. Ya'ni miyani 99% bolam qachon bo'ladi degan muammo bilan band bo'lganda ayol kishi jinsiy hayot paytida rohatlanishi juda ham past bo'ladi. Chunki ayol kishi farzandli bo'lishi kerak. Farzandini uning xayolida boshqa narsa qachon avlatsa bo'ladi? Tezroq erim bilan yotsam, erimni qo'ynimga otishim kerak. Erimni menga yotish uchun harakat qilishim kerak. Ya'ni bir ishga qanaqadir bir og'ir mehnatga o'zini tayinlaganda shu narsani tayinlaydi. Unga shu narsa bo'lish kerak. Bo'lmasa yomon bo'ladi. Menda juda ko'p o'saqa kuzatuvlar bo'ladi ko'p yillardan beri. Ayollarga shu avlatsa paytda yotsang, homila bo'lish kattaroq bo'ladi desa, demak, kelib uyiga darrov yotib oladi, qani erim yotdi. Ay erim, men hech qanaqa unga qo'qish yo'q, boshqa yo'q. Demak, qaragin deydi. Demak, bu ish ekan, boshqa ekan, unaqa ekan, bunaqa ekan, yoqmaydi. Keyin shu ish sifatida bajargandan keyin qanaqa bundan ehtiros oladi. Bir ishga qaragandek qaraydi, bir og'ir ishga qaragandek qaraydi. Undan oladigan ehtiros ham butunlay yo'q bo'lib ketib qoladi. Bunaqa oilalarda, juftliklarda frigidness, ya'ni lazzat olmaslikni asl sababi stressda, stress bu bepushtlik. Bunaqa kasallarimiz bilan ishlaganimizda, ular homilador bo'lib tug'ganlaridan keyin, baribir vrach qiziqib so'raganida, ha, haqiqatan ham hozir hayotim yaxshi, menda oldingi muammolar yo'q, menda hozir hammasi tiklanib ketgan. Chunki yonimda bolajonim yotibdi, men bilaman, men onaman, men onalik funksiyasini bajardim, menda endi hammasi o'ziga tushib ketdi deb aytishadi-da. Bir xil ayollarda frigidnessni sababi bo'lishi mumkin nuqsonlar, tug'ma nuqsonlar, jinsiy aloqa paytida qattiq og'riq yetkazadigan nuqsonlar. Bu qin devoridagi perigord. Anomaliya, ya'ni tug'ma anomaliyalar. Tug'ma anomaliya, ayol kishi shunaqa anomaliya bilan tug'iladi-da. Masalan, lablarni, jinsiy lablarni juda ham kattaligi, gohida ayol kishi shunaqa nuqson bilan tug'iladi va buni operativ davosi borligini bilmay yuradi. Ichki kiyimlar kiyishda qiynaladi, shimlar kiyishda qiynaladi. Va holanki bu kasallik emas, bu nuqson. Buni oddiy plastik operatsiya labioplastika to'g'risida o'zi bir ko'rsatuv qilamiz, xudo xolasa bo'lmasam. Labioplastika qilib, o'sha как бы nuqsonni olib tashlagandan keyin hammasi iziga tushib ketishi mumkin. U ko'rinish jihatdan ham o'zi xunuk bo'ladi, masalan, ayollar ham biladi. Menga ko'p o'sha rasmini olib jo'natadi, boshqa qiladi, buni nima qilaman, qanaqa qilaman deb men va'da beraman, albatta alohida ko'rsatuv qilamiz bu to'g'rida.
unda qiladigan operatsiyalarni qachon qilsa bo'ladi, o'sha miflari hamma to'g'risida gapirib o'tamiz. Albatta, bu erkak kishini ham, ixtirosuvchini ham qattiq salbiy ta'sir qiladigan narsa hisoblanadi. Yana bitta sabablardan biri bu tug'ruqdan keyingi holat. Tug'ruqdan keyingi holat bir haftacha oldin yosh juftlik ko'rikka kelishdi. Qo'ligida kichkinagina 3 oylik farzand va ularda muammo disgarmoniya, ya'ni menda xohish yo'qligi, libidona pasayib ketishi, men umuman xohlamayman, men hozir butun o'zimni kuchimni farzandimga berish bilan bandman, lekin xo'jayinim bilan juda ham ko'p urushamiz shu masala bo'yicha, men bizga yordam bering deb keldilar. Albatta, bunaqa holatlarda erkaklardan iltimosimiz, bunaqa paytda ayol kishini tushunish kerak. Sababi prolaktin родительский гормон. Ya'ni bu ayolda emizuvli davrida prolaktin juda baland bo'ladi. Prolaktin onalik mehri davrida bo'ladi. Onalik mehri toshib yotgan erga bo'lgan e'tibor 2-chi o'rinda, 3-chi o'ringa qolib ketadi. Ha, lekin bu fiziologik jarayon, bu kasallik emas. Bunaqa holatlarda betoqatlik qilib urishish bu noo'rin hisoblanadi, chunki родительский гормон, ya'ni prolaktin baland, onalik mehri oshib, mana bor kuchini, bor mehrini farzandiga berish kerak bo'lgan paytda erkak kishini erkak kishi qanaqa mana har kuni yotib yuribdi, tuqquncha voy zo'r bo'lib yuribdi-de. Budan xotini ketdi roddomga, ungacha ham o'sha roddom ketishdan ham aloqada bo'ldi. Xotini keldi, nol e'tibor. Faqat bolaga qarayotdi, emizadi, 40 kun bu zo'rg'a chidadi. 41-chi kuni yaqinlik qilaman desa, xuddi siz aytayotgandek ahvol. Erkak kishi tushunmaydi nima bo'layotganini, meni yomon ko'rib qoldimi yoki bolaga eng yomoni yana bolaga rashq qila boshlaydi. Bu shu bolaniga rashq qilishi eng yomoni hisoblanadi. Ya'ni o'zini bolasini yomon ko'rib qolishi mumkin, chunki shu sabab menga xotinim e'tibor qilmay qoldi, menga bo'lgan e'tibor bo'linib ketdi, hammasi meni bolamga o'tib ketdi deb o'ylaydi-de, bu noto'g'ri qabul qilish bo'ladi. Mana mana shu Muhibbi Hamzayeva siz bilan birga yangi ish boshlaganimizda esingizda bo'lsa, bir ayol kelgan edi, postli rodovoy depressiyadan. Esingizda bo'lsa, xuddi o'sha ayolni birinchi siz bilan birga konsultatsiya qilganimda o'zim tushuntirib bergan edim. Ayollarda ham o'zi shunaqa tuqqandan keyin shunaqa holat bo'lishi ham o'zi bu funksional holat hisoblanadi. Shunaqa fiziologik bir holatki, shu ayolni shuncha og'irlikdan o'tdi, boshqa qildi, eson-omon qutulib oldi, hozir bu tug'ishni o'ylamaydi. Chunki tug'ish hozir bunga kerak emas, o'zi tug'ib bo'ldi. Endi mana mashinasini asrash kerak. Butun organizm mana mashi bolasini saqlab qolishga, bolasini asrashga, shuni katta qildirishga qaratadi. O'zi er ham, boshqa ham hech nima narsa ko'ziga ko'rinmaydi. Ana o'sha ayollar shu davrda bo'lar bo'lmasligiga yig'liydigan, xuddi bir baxtsiz bo'lib qolgandek, hech qanaqa bir narsasini ko'rmaganda tushkunlikka tushib, shunaqa holatga kelib qoladiki, eri albatta yana o'sha bizda qanaqa chilla deymiz-ku, chillani bir amallab o'tkazishadi. Bo'ldi, endi 41-chi kun ekan, bir yaqinlik qilaman desa, 41-chi kuni senga mana yo'q deb turibdi, deb menga mamun undoq qilib yozadi erkaklar keyin. Meni yaxshi ko'rmaydi, undoq bo'ldi, mundoq bo'ldi, jerkiyapti, boshqa qildiryapti deb. Mana mana shu funksional holatligini, undan endi qanday chiqib ketish kerakligini aytib bersangiz. Bo'tta sabablarga qarab yordam beriladi. Masalan, stressda ayol kishi charchaydi, kam uxlaydi, uydagi muhit, olgan tarbiyasi hammasi ustma-ust kelganda bunaqa holatda er-xotin birla bir-biriga yordam bergan holda stressdan chiqib ketishligi kerak. Masalan, eri kelib bolasini olsa, bor 2 soat uxlab ol desa kechasi, ha? Olib kelib o'sa ovqatini qilib bersa xotiniga, shu bolani uydagi ishini bo'lishib olsa, shu yaxshi yordam bo'ladimi? Albatta. Ayol kishi xo'p kelgandan keyin unga mayli dietada ekan, qolsangi hamma narsa mumkin emas, o'zi kuchniga kirib o'sha emizganda ziyon qilmaydigan bitaramta bolani o'sha sutini buzmaydigan narsani pishirib bersa bo'ladimi? O'sha e'tibor bo'ladimi? Demak, ayol kishini stressini olish uchun birinchi e'tibor kerak ayol kishiga. Bechora o'zi yolg'izlanib qoldi, bolasini qo'lida, ham uni qilish kerak, ham buni qilish kerak. Birinchi aniqsa birinchi tuqqan ayollarda nima qilishini ham bilmaydi, hech nima narsani bilmaydi. Mayli, ba'zi bir ayollarni onasi bor yonida, lekin hammani ham yonida o'tirib, bolasini cho'miltirib berib qarayotgani yo'q. Shuning uchun birinchi bo'lib erkak kishini o'zida, agarda siz
40 kun kechasi bolangizni ko'tarib yordam bersiz, o'sha ovqatlantirayotganda, keyin ovqatlangandan keyin bolani olib o'zingiz qarab tursangiz, xotiningiz bir pas uxlab turadi, uxlab oladigan bo'lsa, siz uni o'ylayapsizmi? Demak, u ham sizni o'ylaydi. U ham sizga rahmi keladi. U ham sizni qanaq qilib ko'yningizni olishi boshqasini o'ylaydi. Shu narsaga qarab, demak, o'sha o'rin orqali ham sizga o'zini yaxshi ko'rishini orqali javobini beradi. Sizga ham shunda yaxshi bo'ladi. Qarz har doim ikki qo'ldan chiqadi, hech qachon bitta qo'ldan chiqmaydi. Masalan, depressiya. Depressiya nima? Tushkunlik bu, to'g'rimi? Tushkunlik. Xo'p, ayol tushkunlikka tushgan, kim uni ko'tarish kerak kayfiyatini? Qanaqa? Albatta, eri ko'tarish kerak. O'sha birinchidan bilamizki, shokolad yeb bo'lmaydi, masalan, yaxshi ko'rgan narsalarni yeya olmaydi. Tug'i bo'ldi, mumkin emas. Siz bir kun o'sha erkak kishi o'sha yaxshi ko'rgan ovqatingizni yemay ishlamasa, o'rningizga xarid aka sizga qanaqadir parhezli bemaza ovqatlar bering, o'shani o'zida siz depressiya bo'lib qoladi. A bechara o'sha emizyapti, bolasiga o'sha bilamiz emizuvli ayollarga ratsiondagi ba'zi holatda 60-70% narsalarni yeyish mumkin emas. Hamma o'tirib shashliklar haligi nimalar yeb o'tirsa, bechara menga u mumkin emas, bu mumkin emas deb o'shani yeb o'tiradi. Undan keyin haligi ishi birdaniga 10 barobar ko'payib ketdi. Ishini qilaman desa, bu yerda bolasi yig'lab tursa, undan nima qilsin? Qaysi biriga ulgursin? Hech narsaga ulgurmaydi. Hali o'pitam yo'q, qo'li ham kelgani yo'q. Albatta depressiyaga tushadi. U gormonlarni yana o'zgarishi juda yomon og'ir ahvolga olib kelib qoladi. Kim chiqarish mumkin? Albatta erkak. Nima bilan? Birinchi shirin so'zi bilan, e'tibori bilan, sovg'a salomi bilan erkak kishi har doim ayol kishini o'sha eng davolovchi birinchi doktor hisoblanadi. Shirin so'zi, o'sha o'zini zabotasi bilan, o'sha g'amxo'rligi bilan ayol kishini har qanaqa holatdan davolab chiqarib olish mumkin bo'ladi. Agarda shu narsani qiladigan bo'lsagina, unda yordam bo'ladi. Men doktor sifatida ma bir ayol kishi Hamza, mana o'zingiz shirindan shakar bir nechta bolalaringiz bor, mana o'zingiz ham mana o'tgansiz, baribir bu davrlardan, og'ir davrlardan ham ilm, ham doktorlik bu juda qiyin narsalar. Ana o'sha paytda masalan oyingiz yozda bo'lishi mumkin yordam beradigan, lekin mana men bilaman, kuyovimni ham qo'sha qaringlar, juda yaxshi nima yordamchingiz, nima yoningizda turib o'shalar sizga yordam bergani uchun ham siz shuncha mana ilmga, shunaqa katta-katta sohalarga nimalarga erishib kelyapsiz deb. Bu o'rnak bo'lish kerak hammaga, hamma sizlardan o'sha ko'rib havas qilish kerak. Demak, ayol kishini agarda yaxshi o'sha bir ilmga erishayotgani, hayotda bir katta narsalarga erishayotganini bo'ladigan bo'lsa, bu er bo'ladi. Yoki er kishini o'sha bir narsalarga erishayotganida albatta ayol kishi bo'ladi. Chunki har doim oilada bir-birini qo'llab turish bir-birini bu mashnaq oilani baxtli bo'lishiga va pravordida boshqalarga o'rnak bo'ladigan ahvolga olib keladi. Bu oila doim baxtli hisoblanadi. Muhibi Hamzayevni siz mana doim gapirayotganda bizani endi mana bu urf odatlarimizni, mentalitetimizni olib turib maslahat berasiz. Demak, shu bizani ayollarga, bizani urf odatlarini, bizani mental bilan nima maslahat berasiz shu Frigida ayollarga nima qilishsin? Birinchi bo'lib, professional specialist, ya'ni mutaxassisga murojaat qilishsin. Seksopatolog Dilmurod Saatovich o'z ishini ustasi, respublika bo'yicha ularga teng keladigani yo'q. Ular konsultatsiyasidan keyin biz er-xotinni hayotini sifati yaxshilanganini ko'ramiz. Hayot sifati yaxshilanganda, garmoniya bo'lganda erini ham ishi yurishib ketganini va ayolini ham hayotdan baxtli ko'zlarini ko'ramiz. Ya'ni muammo bo'lgan holda, muammo bo'lgan paytda yashirish kerak emas. Professional specialistga, ya'ni mutaxassisga murojaat qilish kerak va muammoni o'z vaqtida, joyida hal qilish kerak deb hisoblayman. O'zbeklarda bitta narsa bor, ayniqsa o'zbek ayollarida ibo hayo shu darajada kuchliki, ular hamma narsani yashirishadi, yashirib o'tib ketishadi, ichiga yutadi. Ichiga yutadi. Ko'p narsalardan bexabar qoladi, ko'p narsalarni tatmaydida. Bunaqa holatlarda o'zini yog'iga o'zi qovuriladi. Lekin agarda vaqtida mutaxassisga murojaat qilinsa, shu narsalarni, shu to'siqlarni to'g'rilasa bo'ladi. Psixolog, psixiatrda, psixoterapevt, seksopatolog bunaqa vrachlarga borish uyat hisoblanilmaydi. Bu muammoni yechimi hisoblanadi. Mani maslahatim muammoni o'rtaga qo'yib, er-xotin ochiqchasiga gaplashib olish kerak va muammoni davosini, ya'ni решениеda
yechimini topish kerak. Yechimi topilsa, tabiiyki, qirralar ochiladi. Er-xotin birga kelish kerak. Doim doktorga qalbini, ko'nglini dasturxon qilish kerak, ochiqdan-ochiq. Qanchalik ochiq bo'lsa, shunchalik yaxshi. Keyin agar bir-biringizga yordam berib, shu narsadan qutulish niyatingiz bo'ladigan bo'lsa, albatta doktor yordam bera oladi. Shuning uchun hamma oilaga men birinchi tinchlik, totuvlik, aqllik deb aytaman, tilardim. Chunki er-xotinlar har doim bir-biriga ishonish kerak, doim bir-birini qo'llab-quvvatlash kerak. Shundagina bu bizani jamiyatimizni o'sha ichkisi bo'lgan oilani baxtli bo'lishga olib keladi. Demak, hamma oilalar baxtli bo'ladigan bo'lsa, davlatimiz ham baxtli, mustahkam bo'ladi. Mana aytgan gaplarimiz Musulmon Hamzayevdan ham yoqqan bo'lsa, like tomachasini bosib qo'yib, do'stlaringiz bilan ulash yodingizdan chiqmasin. Bizga bizni bergan maslahatlarimiz o'ylaymanki, sizni oilangizda yana ham seksual harmoniyani hosil bo'lishida katta rol o'ynaydi deb o'ylayman va sizlarga baxt, saodat tilab qolamiz. Yana ko'rishguncha, xayr, salomat bo'linglar.